Aziz o'quvchilar, bugun darsimizni yana davom ettiramiz. Boburiylar davlatining 18-asrdagi podshohlari to'g'risida suhbatimizni davom ettiramiz. Avvalgi darslarda aytib o'tilganimizdek, 1719-yili Boburiylar davlati uchun og'ir kechadi. Boburiylar davlatining 9-chi hukmdori Farrux Siyar vafotidan so'ng yana ikkita qisqa muddatli 3 oy taxtda o'tirgan podshohlar to'g'risida suhbatlashgan edik. Rafi-ud-Darajat va uning akasi Rafi-ud-Davla. Rafi-ud-Davla Shoh Jahoni soniy nisbasi bilan taxtga o'tirgan va sentyabr oyida vafot etgan edi. O'sha yili sentyabr oyida endilikda Sayyidlar yana bir bitta Boburiy zoda 17 yoshli Ravshan Axtarni taxtga o'tirg'izadi. Ravshan Axtar Jahondar Shoh, ya'ni 8-chi Boburiy podshoh qatl etgan, 3 ta ukasini qatl etgandi. O'sha ukalarining eng kenjasi Jahondar Shohning o'g'li edi. Taxtning chizig'ini qarangki, 3 ta shahid etilgan Boburiy zodalarining o'g'illari taxtga o'tiribdi navbatma-navbat. Ravshan Axtar taxtga o'tirganida Muhammad Shoh nisbasi bilan Masriddin Muhammad Shoh nisbasi bilan taxtga o'tiradi. U endi 17 yoshli yosh yigitcha edi. Shu paytgacha otasi vafotidan so'ng hibsda saqlangan. Boshqa Boburiy zodalar kabi 1712-yilda buni otasi vafot etganidan so'ng hibsda saqlangan Muhammad Shoh onasi Faxrunisa begim farzandiga yaxshi tarbiya bergan. Bu aslida G'aznida tug'ilgan edi bu yigit. Endi nihoyatda yaxshi tarbiya topgan, adabiyotni yaxshi sevgan, hattoki Sada Rangila taxallusi bilan she'rlar yozgan. Lekin davlat ishlari Saidlar qo'lida edi. Oradan 1 yil o'tgandan so'ng 18 yoshga kirgan Nasiriddin Muhammad Shoh Bobokaloni Aurangzeb va Akbar podshoh kabi butun davlat ishlarini yakka o'zi qo'l olishga harakat qiladi. Ana shu maqsadda u Saidlarning kichigi Husayn Ali Dekanda, ya'ni janubda turgan Husayn Alini o'ldirtiradi. Bunga qarshi chiqqan Husayn Alining akasi Hasan Ali Abdullohxon nisbasi bilan bosh vazir lavozimida boshqa Boburiy zodani taxtga o'tkazishga harakat qiladi. Lekin Muhammad Shohning o'ziga yarasha yaqinlari bor edi. Ayniqsa o'sha paytda Mavaraun Nahrdan kelib qolgan beklar, amirlar, ularning avlodlari, o'shalardan eng kuchlisi Muhammad Aminxon Turoniy Hasan Ali, ya'ni Abdullohxonning isyonini bostiradi. Muhammad Aminxon Turoniyga 8000 suvoriy mansabi beriladi. Umuman bu paytda ichki va tashqi siyosat og'ir edi. Ichki siyosatda nima? Ayniqsa birinchi o'rinda diniy masala edi. Hindistonga kelib qolgan Iron va qisman Iroqdan kelgan dindorlar Shia mazhabiga e'tiqod qilsa, Mavaraun Nahrdan va bugungi Afg'oniston hududidan borganlar Sunni mazhabda edi. Bundan tashqari Hindistonda boshqa dinlar ko'pligini hisobga olib aytib o'tganmiz ilgarigi darslarimizda. Diniy masala juda yuqori o'rinda turadi. Xuddi shu o'rinda Marathlar imperiyasi asta-sekin rivojlanib borayotgan, kuchayib borayotgan davlat edi. Sharqda Aud, Bengaliya yarim mustaqil sanalar edi. Ana shunday og'ir bir sharoitda mamlakatni yuritish yosh Nasiriddin Muhammad Shohning zimmasiga tushadi. Lekin u ko'proq ijodkor inson edi. Siyosatda baribir xatoliklarga yo'l qo'yadi. Avvalo janubdagi subalar, viloyatlar qo'ldan chiqib boshlaydi. 1737-yilga kelganda Marathlar Boburiylarga tegishli bo'lgan Malva, Gujarat, Bundelkhand, Malva va Bundelkhand Hindistonning o'rta qismida joylashgan bo'lsa, Gujarat dengiz yo'lida edi, g'arbda joylashgan. Bu qo'ldan chiqib ketadi. Oradan 2 yil o'tgandan so'ng Hindistonga Nodir Shoh boshchiligidagi Ironiy qo'shinlar
bostirib kiradi. Nodir shoh avvaliga bu vazir sifatida Safaviylar davlatida xizmat qilgan, keyinchalik Safaviylar davlatiga barham bergan. Nodir shoh Boburiylarga tegishli G'azni, Kobul viloyatlarini egallagandan so'ng unga eng kerakli bo'lgani Tovustaxt va Kўҳи Нур Олмосини edi. Kўҳи Нур Олмосини haqida juda ko'plab yozilgan, bu vaqtda alohida mavzu, Tovustaxt ham to'g'risida ham alohida mavzu qilamiz. Kўҳи Нур bugungi kunda Buyuk Britaniyada saqlanadi. Bir paytlar Boburning qo'liga tushgan Kўҳи Нур Олмосини, Bobur o'shanda aytadiki, buni narxi butun dunyo olamining 2.5 kunlik xarajatiga teng deb Boburnomada yozib qoldirgan. Kўҳи Нур va Tovustaxtni talab qiladi. Elchi jo'natadi. Lekin elchini vaqtida bizga qaytarishmaydi. Shundan so'ng Nodir shoh endi Kobuldan turib Lahorga qarab yuradi. Lahor va Sind viloyatlarini qo'lga kiritadi. Ko'p o'tmay 1739-yilda Nodir shoh va Boburiylar qo'shini Karnal degan joyda duch keladi. Bu jangda Nodir shoh nafaqat g'alaba qozonadi, Muhammad shohni asir oladi. U bor yo'g'i 5000 rupiya pul talab qiladi, tovon puli. 5000 rupiya to'lasa Nodir shoh bizga qaytib ketishi kerak. Lekin hamma joyda bo'lgani kabi sotqinlar bor. O'sha Muhammad shohning saroyidagi ayonlardan biri Nodir shohga Dehliga borishni u yerda 5000 rupiya emas, 5 million emas, uzr, 1000 deb aytib yubordi. 200 million rupiya olib ketishni mumkinligini unga uqtiradi. Asr tushgan Muhammad shohni yoniga olib, Nodir shoh Dehliga kirib keladi. Haqiqatdan ham Hindiston nihoyatda boy mamlakat, Boburiylarning boyliklari juda cheksiz bo'ladi. Bu yerda u 200 million emas, 700 million rupiya qo'lga kiritadi. Bundan tashqari u ziyofat chog'ida Kўҳи Нур Олмосини albatta yashirilgan edi. Ziyofat chog'ida yana sotqinlardan bittasi Kўҳи Нур Олмосини qayerda saqlanayotganini Nodir shohga aytib qo'yadi. Nodir shoh ziyofat chog'ida yuqorida aytganimizdek Boburiy Muhammad shohga boshidagi sallasini almashtirishni taklif qiladi. Muhammad shohda hech qanday imkon yo'q edi. Qancha bek ayonlar qarab turibdi, bu o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilyapti va o'sha sallani ichida turgan Kўҳи Нур Олмосини Nodir shohning qo'liga o'tib ketadi. Nodir shoh bu bilan cheklanmasdan Tovustaxtni olib ketadi. Tovustaxt bu juda o'sha paytlarda 7 yil davomida bunyod etilgan juda qimmatbaho toshlar bilan dunyodagi eng buyuk taxt sanalgan. Lekin aynan mana shu Tovustaxt Nodir shohning boshiga yetadi keyinchalik. Nodir shoh haqida yana qisqacha gapiradigan bo'lsak, Nodir shoh o'sha paytlar juda katta hududlarni qo'lga kiritadi. Hattoki u Xiva, Buxoro, Samarqandni ham qo'lga kiritadi. Yodingizda bo'lsa, agar eslasangiz, Samarqandda Amir Timur maqbarasiga ziyorat qilganlar, Timur qabri ustida turgan qora toshni yaxshi eslashadi. Xuddi shu toshni bir vaqtlar Nodir shoh o'zi bilan olib ketgan Eronga, keyinchalik qaytartirgan qizi kasalligi tufayli. Bu endi alohida mavzu. Xullas, Nodir shoh juda katta boylikni qo'lga kiritadi. Kўҳи Нурдан tashqari u Daryoi Nur degan olmosni ham o'zi bilan olib ketgan. 10 mingta ayol va bolalar qul qilingan, qul asir sifatida olib ketiladi. Hindistondan olib ketilayotgan boyliklarni 700 ta fil, 4 mingta tuya va 12 ming otga ortadi. Lekin bu boyliklar unga nasib etmaydi. Oradan 8 yil o'tgandan so'ng Nodir shoh o'ldiriladi. O'sha paytda Nodir shoh bilan birga kelgan Ahmad shoh Abdoli bugungi Afg'oniston hududiga qaytib borib, o'z imperiyasiga asos soladi. Endi Ahmad shoh Hindistonga qarshi yurish boshlaydi. Qarshi emas, aniqrog'i bostirib kelishin, chunki Hindistonda boylik ko'p. Navkarlarini, ularni ta'minlash uchun bu yerdagi boyliklarni o'zlashtirish mumkin. Albatta, bu jang orqali bo'ladi.
748-yilda Ahmadshoh Abdoli Lahorni egallaydi. Lekin o'sha yili undan uzoqroq o'tolmaydi. Manikpur degan joyda Muhammad Shohning o'g'li Ahmadshoh Abdolini mag'lub etadi. Bu ikkita Ahmadning o'rtasidagi jang, ular yana tarix sahnasida yana qayta uchrashishadi. Shunday qilib o'sha jangdan ko'p o'tmay 1748-yilda Muhammad Shoh hayotdan ko'z yumadi, uning o'rniga hozir yuqorida aytganimiz Ahmad Shoh taxtga o'tiradi. Kelajakdagi ikkala Ahmad Shoh o'rtasidagi janglar to'g'risida navbatdagi darsimizda davom ettiramiz. Bugungi darsimiz mana shundan iborat. Salomat bo'linglar.